Assalomu alaykum, xayrli tong hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Balans bugun 84 200 o'ynaymiz biz sizlar bilan Kristal xonimda. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariya qoldirishda davom etinglar do'stlar. Kechagi oldindan kuni juda ham chiroyli presslar, ikkita pressimiz o'tgan, yakkaliklarim ham o'tgan. Kecha ham kecha o'yin kam bo'lgani uchun ekspress tuzmadim, yakkalik tuzdim, yakkaliklarim hammasi o'tdi. Albatta uni gruppa bilan bo'lish esimdan chiqibdi, ish bilan bo'lib. Do'stlar, Telegram kanalimni закрепленный kommentariyada qoldiraman. Bemalol kanallarimizga ulanib olib, bugungi rozыгрышda biz bilan qatnashishlaring mumkin hamda har kuni biz bilan birgalikda yakkali stavkalardan foydalanib borishlaring mumkin do'stlar. Hozir 1,5 mingga ko'taramiz, 1000 rubldan bermayapti. Bunaqada biz yeb qo'yamiz. Qani Kristal xonim, bir chiroyli zanoslaringizdan bering endi. Alo. Bundan ham bermayapti. Xo'p. 2000dan qilamiz. 4200. Qani bu X10lar, Kristal opa, qachondan beri o'ynaganimiz yo'q, mana sizni oldingizga kirganimiz ham yo'q. Chiroyli zanoslaringizdan tashlang endi. 20 mingni boshini yedik. Ziloniylar ulaydimikan, ulamaydi ekan, savol qurg'ur. 4200. Fioletoviylarni ulab yubormaysanmi o'sha joyga, savol qurg'ur mana. Давай голубой tasha, голубой, padaringga la'nati haroma. Shunaqa pidaraz bo'ladimi bu kristal, a? Давай fioletoviylar. Tak 21 ming fioletoviy. 21 700. Hali pulimizga yetib borganimiz ham yo'q. 4000dan давай. Ber endi. Hech qanday biladi, qaranglardan. Qanaqangi nishiysan kristal? O 22 mingdan mana 25 600, no lekin o'sha o'zimiz hozir startoviy balansimizga qaytib keldik. 10 400 ovoz. Iltimos tashlagin endi normalniy bir zanoslaringdan haromi. 12 ming, 14 ming вообще ovoz. X10lardan yoqqan. Tak yo'q. 24 ming, X6. Ладно. 4,5 mingdan. Bering opa, Kristalxon opa, iltimos endi bering. Cho'rt, buni ko'ringlar. Hech nima yo'q. 36 ming нормально. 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 Endi 4700 dan qilaylik. Давай siniylarni ulang, voy biling, mana o'rtada oranjevый bo'lmaganda hozir zo'r tushib berardi ekan. Zelyoniylarni ham mana ular qizilga barobar biling. Давай qizillarda. Ulang yana birorta. Apa, ko'tingizni ayrilsin, apa. Yo'q, biling. Давай, давай, давай 40 ming. Nomana. Yaxshi tashladim endi hozir 4900 dan qarang. Ulang siniylarni, zangorlarni ham ulang. Apa ko'tingiz qiyshag'i nima balo Kristal opa. Давай, давай, давай iltimos bitta chiroyli yoqing bir 200 mingni g'ildiraveraylik keyin. Tomoqlarim og'riyapti, e'tibor bermaysizlar ovozlarimga. Bemalol kommentariya qoldiraverasizlar, xola, ena deb. Давай голубойlarni ula. 5390 rubl. Ustimizdan kulyapsanmi, biling. Нормальный занос tashlagin, savil qurg'ur. Нормальный mi? Не нормальный. Давай фиолетовый, синий, голубойlar, voy, блин. Ay, ладно. Bitta nima qilsam ekan hozir? 5,5 mingdan qilib ko'raymi? Apa, siniylarni ula. 15 ming вообще. Itarib qo'yding kristal. Mana hozir siniylarni ulash kerakda. Ko'ryapsizlarmi? O'rtada oranjeviyga quyib borma. Голубойlar bilan qanaqangi nishiysan? Ke bitta chiroyli zanos ber, chiqib ketayin. Zaynab asabim buzilib ketdi. Давай оранжевый. Bitta bo'lsa yaxshiroq olib chiqib ketaylik. Zerikib ketdim, qani. 6 mingdan. Iltimos, kristal sharmanda qilma, haromi. 122 mingga tushib ketdim вообще. Munkariylar siniylarni voy biling ko'zni o'ynatadi. Ber iltimos, voy 87 mingga tushib ketibman. Qaytarib oldik. X10 tushibdi, X11. Qaytarib oldik 3250 dan. Qani zangorilarni ulang opa. G'ay biling. Tak, xullas do'stlar, mana shu yerda to'xtayman. Fioletовiylar ham ketdi. Hozir juda ham yaxshi 2 barobarga ko'paytirdim. Menga shu yetadi, oshiqcha hayo-huy qilib. O'zi oldingi videolarimda ko'rgansizlar, вообще quyib ko'rganman. Bemalol Telegram kanallarimizga ulov olishlari mumkin, yangiliklardan xabardor bo'lish mumkin. Mana shu video ostiga kommentariya qoldiramiz. Kommentariyani nima deb qoldirishda, nimada qoldiraman? Telegram kanallarimizda yozib qoldiraman. Bemalol Telegram kanallarimizdan xabardor bo'lib, yangiliklardan bemalol kommentariyalar qoldirib, rozыгрышda, bugungi rozыгрышda qatnashishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'yinlar oldirmanglar, tagda qoldirmanglar, menga o'xshab to'p o'ynamanglar do'stlar. Bye, bye bye.